Bo'pti, bolam. Yaxshi o'tiringlar, xo'p. Mani bugun ishlarim ko'proq, kechroq kelaman. Yaxshi, bo'ldi, keling. Ha, qo'shni, bormisiz? Eshakan deb Salom yo'q alaykum. ketdingiz. Ha, bu ish tugamaydi. Bundan mahalla kuyga Ha. qo'shilib turing. Assalomu alaykum, adasi, yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Bugun rosa ishlaringiz ko'p bo'ldi shekilli. Telefon qilsam qivoraman deb qo'yib qo'ydingiz. Yo'q. O'g'ling qani? Narigi xonada darsini qilyapti. Dars qilyapti? Ada, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum, Bahodir dada. Pensiyangizni olib keluvdim. Ise, Ha? Ada, pensiyangiz keldimi? Oying qani, bolam? Oyim rosa sog'inibsiz, ada. O'ylab siqilavermang. Man sizgacha pul beraman, ada. Pensiyangizni pulini ishlatmang. Amakilarim bilan mazza qilib choyxonaga chiqib dam olib keling, xo'pmi? Bo'pti, ada. Man ishlarim bor edi. Qilib keling. Xuddi o'g'lingizlarga o'xshaydi, adajon. 5 kunlik dunyo yo'qish kelibsan, bolam.